Ezgulik masofa bilmaydi, chegara tanlamaydi. Bugun biror bir mamlakat yo'qki, boshqa davlat taqdiriga befarq bo'lsa. O'zbekiston Respublikasi prezidentining birodar Belarus xalqiga do'stona yordami ikki mamlakat xalqlari birdamligi, birligining yana bir ifodasi bo'ldi. Allaqachon global muammoga aylangan koronavirusga tezroq barham berish dunyo xalqlarining bir maqsad yo'lidagi hamkorligi va birgalikdagi sa'y harakatlariga bevosita bog'liqdir. Avval xabar qilganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining birodar Belarus xalqiga tibbiy mahsulotlardan iborat do'stona yordami shakllantirilib, maxsus reys orqali yuborilgan edi. Ana shu do'stona yordam Minsk milliy aeroportida jamoatchilik tomonidan kutib olindi. От имени Министерства здравоохранения, от имени всех медицинских работников. Соғлиқни сақлаш вазирлиги ва барча тиббиёт ходимлари номидан шундай қийин вазиятда ёрдам қолини чўзган ўзбек халқига миннатдорлик билдираман. Ушбу гигиеник воситалар коронавирусга қарши кураша жуда муҳим ҳисобланади. Улар биринчи навбатда вирусга қарши кураша тиббиёт ходимларига тарқатилади. Бу ҳозирги қийин ҳолатда дўст ўзбек халқи томонидан ажойиб қадам бўлди. Барчаси учун раҳмат. Какой великолепный шаг. Спасибо вам огромное. Ushbu yuk tarkibidan koronavirus tarqalishining oldini olishda zarur bo'lgan shaxsiy himoya vositalari, xususan bir martalik steril tibbiy qo'lqoplar, maxsus himoya kombinezonlari, tibbiy niqoblar, tibbiy doka, antiseptik sprey, tibbiy spirt, himoya ko'zoynaklari joy oldi. Дорогие наши узбекские братья, я с большим удовольствием. Qadrli o'zbek birodarlarimiz, O'zbekiston prezidentining Belarus xalqiga koronavirusga qarshi kurashdagi yordamini men katta mamnuniyat bilan qabul qildim. Ayovsiz urush yillarida Rossiya, Ukraina, Belarusdan evakuatsiya qilingan minglab qariyalar, ayollar, bolalarni o'zbek xalqi, o'zbek oilalari quchoq ochib kutib olib, bir burda nonini bo'lishib yeganiga guvoh bo'lganmiz. Mana bugun biz yana bir bor o'zbek xalqining buyukligini ko'rmoqdamiz. Boshim yerga tekkunga qadar qadrdon o'zbek xalqiga ta'zimdaman. Zimnoy poklon narodu i prezidentu родного нам Узбекистана. Огромную благодарность хочется высказать президенту Узбекистана. O'zbekiston prezidentining ushbu yordami ikki birodar xalqlar o'rtasidagi do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Bu hech qanday epidemiya, hech qanday dushman bizning hamkorligimizga xavf sola olmasligidan dalolat. Aksincha, shunday kunlarda haqiqiy do'stlar va ishonchli sheriklar saralanadi. Barchaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Спасибо вам огромное. Albatta, pandemiya davom etayotgan hozirgi qiyin vaqtda O'zbekiston tomonidan Belarus xalqiga ko'rsatilgan bu yordam ikki xalq o'rtasidagi azaliy do'stlik munosabatlarini yanada mustahkamlashga, o'zaro munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqishga xizmat qiladi. Shuningdek, Belarus hukumatining yangi turdagi koronavirusning tarqalishiga qarshi kurash bo'yicha sa'y-harakatlarining O'zbekiston tomonidan yuksak qadrlanishi va qo'llab-quvvatlanishidan dalolatdir.